Hoji Bayram Veli Universitetining Xalqaro munosabatlar bo'limi o'qituvchisi professor Abdurashid Jalil Qarluq Sharqi Turkistondagi oila a'zolari haqida ichinishli xabar topshirib oldi. Ommaviy taratquv hisob orqali guvohlik bergan professor oila a'zolarining ahvoli haqida ma'lumot berdi. U 2 yildan buyon Qashqardagi oilasi bilan aloqalasha olmaganligini bildirdi va tunugun vositliq yo'llar orqali vahimalik uchurlarni topshirib olganligini aytdi. Uchurlarga asoslanganda uning bir aksi qiyin qisoq sababli qolish bo'lib qolgan. Boshqa aka-inilari lagerlarga qamalgan. Abdurashid Jalil Qarluqning 80 yoshlik onasi bilan boshqa jiyanlarining oqibati noma'lum ekanligi bildirildi. Ommaviy taratquv detali TikTokning bosh shirkati ByteDance bilan Huawei texnika shirkatini o'z ichiga olgan nurg'un Xitoy texnika shirkatlarining Xitoyning Uyg'urlarni kontrol qilishi va nazorat qilishiga yordamlashganligi o'tirg'i chiqdi. Avstraliya strategiya va siyosat tadqiqot instituti qarmog'idagi xalqaro tor siyosat markazidagi mutaxassislar tomonidan e'lon qilingan bir dokladga asoslanganda, Xitoy texnika shirkatlari Sharqi Turkistonda axloqqa uyg'un bo'lmagan faoliyatlar bilan shug'ullanayotgan bo'lib, Xitoyning kishilik huquq tajovuzchiliklariga yordamlashgan. Dokladda bu şirketlerden bazıları yuqori texnikada dunyoga yetakchi o'rinda, bo'libmi sun'iy aql va kuzatish texnikasida. Lekin bu texnikalar hokim mutlaq ehtiyojlarga ishlatilmoqda. Asosan Xitoy ta'minlagan qarz va pul muomala yordam bilan taraqqiy qilgan bu shirkatlar bu texnikalar orqali xalqaralashmoqda deyildi. Hong Kongluk yosh faoliyatchi va demokratiya tarafdorlarining rahbarlaridan biri Zhou Shuaoning bir qism Italiya parlament a'zolarining taklifiga binoan Italiya parlamentida video orqali yig'inga qatnashishi Xitoy bilan Italiya orasida talash-tortishga sabab bo'ldi. Xitoyning Rim bosh elchiligi bayonot e'lon qilib, Wangning haqiqatni burmalab, zo'ravonlikni haqliq ko'rsatib, Hong Kongga chet el kuchlarining aralashishini oqladi dedi. Italiya Tashqi ishlar ministrligi bu haqda bayonot e'lon qilib, Xitoy bosh elchiligining bayonotining qabul qiluvsiz ekanligini va Italiya parlamentining egilik huquqining butunligiga hurmatsizlik qilganligini ta'kidladi. Shimoliy Koreya cho'ng tipli raketa siniqini boshqariladigan bomba siniqi deb atagan Yaponiya bosh ministri Abe Shinzoga tahdid soldi. Shimoliy Koreya Tashqi ishlar ministrligi Yaponiya ishlari ishxonasining boshlig'i Abe Shinzo yaqinda kelgusida va burnining uchida haqiqiy bir ballistik boshqariladigan bomba ko'rdi dedi. Shimoliy Koreya oldingi kuni davlatining sharqiy qismidagi Janubiy Hamyok o'lkasidan Sharqiy dengizga qartib 2 dona boshqariladigan bomba qo'yib bergan edi. Shinzo Abe Tokiodagi davlat bexatarlik kengashi yig'inida Shimoliy Koreyaning siniqini xalqaro jamoatchilikka jang e'lon qilganlik deb atagan edi. Iroq soqchilari Ziqar va Najaf shaharlaridagi hukumatga qarshi namoyishlarda mudohil qilish jarayonida 25 kishining joniga zomin bo'ldi. 203 kishi yaralandi. Iroqda ishsizlik, sheriklashish va ommaviy xizmatlarning yetersizligiga qarshi 1-dekabr boshlangan namoyishlarda hozirgacha 350 kishi o'lib, 15 mingdan ortiq kishi yaralandi. Yana bir tarafdan Iroq bosh ministri Adil Abdulmahdi Iroq majlisiga iste'fo iltimosi sundi. Majlisning uning iltimosi va zo'ravonlik voqealari haqida bir yig'in ochadiganligi bildirildi.